biz oldingi qarab yurishlikka jazm qilishimiz kerak. Millatni uyg'onishligi, millatni kuchli davlat, kuchli davlat, kuchli jamiyatga aylanishligi hamma jabhada yuz beradi. Mana shu qoida, shu qoidani yozib qo'yinglar. O'zingizlar uchun oltin qoida bo'lsin. Bütün boshli millat rivojlanishi uchun hamma jabhada rivojlanish kerak. Tushunarlimi? Kim tushunmadi shu gapni? Nima degani shu gap? Bütün boshli davlat rivojlanishi uchun hamma jabhada rivojlanish kerak. Tushunarlimi? Hamma sohada. O iqtisod bo'ladimi, o siyosat bo'ladimi, o ilmi fan bo'ladimi, o axloq bo'ladimi, o hatto sport bo'ladimi? Hamma sohada rivojlanish kerak bo'ladi. Bugungi kunda, mana hozirgi kunda eng rivojlangan davlatlarni qarangda, eng rivojlangan davlatlarni sohalar ichida eng ko'pini qo'lga kiritgan. Mana Germaniyaning o'zida 1000 dan ortiq butun dunyo brendi bor. Butun dunyo tan olgan, hamma undan narsa sotib olayotgan, nom qozongan dunyo markalari bor. Bosch deysizmi, Mercedes deysizmi, BMW deysizmi, boshqa minglab kompaniyalar bor butun dunyoda. Endi shu Yevropani sport sohasiga ham bir qarangdi. Sport sohasida ham yo Yevropa chempioni, yo jahon chempioni, yo ikkinchi o'rin, yo birinchi o'ringa janjal qilayotgan bo'ladi. Cho'kish bo'lsa, cho'kish. Butun jabhada cho'kadi odamlar. Millat butun jabhada cho'kishni boshlaydi.